Barcha e'tiborimiz yo'llarda tartibli harakatlanishni tashkil etishga, xavfli vaziyatlarning oldini olishga qaratilganini ko'rsatuvlarimizda yoritilayotgan lavhalar orqali juda yaxshi bilasiz. Bir nechta o'sha harakat xavfsizligiga raxna soluvchi holatlarni bartaraf etish bo'yicha murojaat qilishuvdi. Bizdir tiryapmiz, o'tdi. Mana ma'murlarning hammasi o'z boshimcha qurilmalar. Keyin mana navestlarni ham chiqarib tashlashgan ekan. Rayon arxitektoriga bizga hammasini tushuntirib berdilar. Ma'murga bugundan boshlab poz trotuar qilib berishadi odamni peshob o'tga. Bu joyga boshqa, ya'ni fuqarolar uchun foyda keltiruvchi joylar qurilishi bilan band ekanlar. Yo'l belgisi yo'liga tufayli razvorot qilib qayrilib olishyapti, lekin yuqoriroqda bor. Ana o'shani periodi ochilsa, u yoqdan kelayotgan yangi yo'l ketadigan 50% juji kamayadi menimcha razvorot. Bolalar o'zi mana shu yerda o'ynashardi, bolalarni ko'chaga chiqaramiz. Sizlarni vakolatimizga yo'llarni ochib, yopish kirmaydi. Mutasaddilar bu muammoni ko'rmaslikka, yechimini topmaslikka harakat qilishayotganligini bildiradi. Poytaxtimizning Sergeli tumani Choshtepa ko'chasidan tayyorlangan lavhamiz yodingizdami? Ham befarq bo'lishga yo'l qo'ymaydi. İlk bor 13-oktyabrda tasvirga tushirishlarini olib borgandik. Yayin chaqirsa ham juda kech keladi. Ungacha bo'lib probka bo'lib, bir-birini go'shib, shunaqa jiqqimish birini uradi. Belgilar ham yo'q, ag'darib ketgan katta mashinalar. Bizga qo'limizda ishlarga kelmaydi deydi. Zakon yo'q bularga. Hammasi mashinadan burilyapti-da. Oktyabrda yana shu joydamiz. Ko'chaning qayta ta'mirlanishiga, yo'llardan foydalanishga, harakat xavfsizligini ta'minlashga mas'ul mutasaddilarni ham taklif etganmiz. Aniq joy va vaqt belgilanganiga qaramay, mutasaddilardan darak yo'q. Ijodiy guruhimiz yana ish boshlaganini ko'rib, bizga murojaat qilgan aholi birin-ketin yig'ila boshladilar. Bolalarni ko'chaga chiqaramiz. Hozir sizlardan 5 minut oldin avariya bo'ldi, bir-birimdan qushib ketdi. Buryoda yurak o'zi yomon bo'lib ketadi. Bab qarigan odam bizga. Tinchlik yo'q, umuman tinchlik yo'q. Qiynalib ketdi o'zi. Mana keyin maktab oldida cheti bor. 32-chi maktab oldida. Keyin oilaviy 11-chi poliklinika bor, bog'cha bor. O'sha yerda ikkita cheti bor, ishlamayapti. 20 kundan bir ishlamaydi o'sha cheti. Ishlamayapti. Shu o'rinda ko'rsatuvimizga murojaat qiluvchi qadrdonlarga ikki og'iz aytar so'zimiz bor. Biron bir hududda yuzaga keladigan, sizlarga noqulaylik tug'diradigan, asablaringizni qaqshatib, behuzur qiladigan holatlarning yuzaga kelishiga bizning, ya'ni ko'rsatuv ijodkorlarining umuman aloqamiz yo'q. Biz faqat va faqat sizlarning murojaatlaringizni befarq qoldirmaslikka, haqiqatan ham harakat xavfsizligiga raxna soluvchi holatlar aniqlansa, mutasaddilarga yetkazish imkoni bo'lsa, yechimini topishga ko'maklashish bilan shug'ullanamiz. Ayrim hududlarda yuzaga kelayotgan, aynan sizga noqulayliklar tug'dirayotgan vaziyatlar kecha yoki bugun yo'q joydan paydo bo'lmagan. Oylar yoki yillar davomida masalaning yechimini topa olmaganingiz sizni asabiylashtirsa-da, bizlarni ishni tezda bitira olmaslikda ayblab, qo'limizdan hech bir ish kelmasligini ta'kidlab turishingizga asos bo'la olmaydi. Sizlarning dardingizni eshitib, yordam qo'lini cho'zganlarga ta'na toshini ochishdan oldin bir o'ylanib oling. Biz televideniya xodimlari, ya'ni ayrim fuqarolar ta'birichi 4-chi hokimiyat vakillari bir yerga jam qila olmayotgan mutasaddilarga aslida siz, ya'ni shu hududda yashovchi, shu yo'llardan harakatlanuvchi fuqarolar murojaat qilishlaringiz lozim edi. Shunday ekan, chekka-chekkadan uchirma gap qilib, bizni sizlardan ixlosimiz qolishiga sababchi bo'lmang. Men Sultonov Karim, Yangiyo'l tumanidan Chilonzor buyum bozoriga odam tajayman. Mashinada rosa qiyinchilik bo'yapti hozir, to'g'risini. Qancha? Mana biz kelyapmiz. Kelyotganimizda katta mashina shunda burilib qoladi. O'shani orqaga, oldinga, orqaga, oldinga qilganini rosa kutib o'tiramiz. Keyin kutiram. Bir xil paytlarda o'sha katta mashinani ko'rmagan odamlar o'tgan kuni Nexia kirib ketdi. KamAZdagi Nexia kirib ketdi. Bu ham kutilmagan voqea. Shuning uchun iltimos qilamiz.
Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasidan Sergeli tumani mutasallaridan iltimos qilaylik shu chorasini bir fevral oyidan beri qiynalyapmiz haydovchilarga. Mana qarang, bu yo'nalish bo'yicha faqat siz qatnamasangiz kerak. Men qatnamayman, to'g'ri. Masalan, qayergadir yozma murojaat qilganmisizlar? Yo'q, yozma murojaat qilganmiz yo'q. Internet orqali murojaat qildik. Shunaqa qilib berildi. Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasiga deb internet orqali yetdik. Keyin Brizikiga telefon qilamiz-da endi biriktalari bor. Brizikiga telefon qilib, iltimos shuni yo'l choralarini ko'rib bering. Xo'p, deyishadi, bo'ldi. Fuqarolardan biri va nihoyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasidan kelishdi deya xabar bergach, e'tiborimizni u ko'rsatgan tomonga qaratdik. Mobil telefoniga nimalarnidir tasvirga tushirayotgan yo'l patrul xizmati inspektori ishini tugatgach, unga yuzlanamiz. Bizga misol uchun sizlar tomonidan yoki aholi tomonidan emas, biz kun davomida bu mana shu yo'l belgilari, svetoforlar, yo'lga qanaqadir bir nimalar, chuqurchalar nima bo'lgan bo'lsa, shular bo'yicha aylanib kun davomida har bitta inspektor vazifasi bu har doim u amalga oshirilib keladigan nima bu? Bu yerda ancha narsa hal bo'ladi. Lekin antga svetofor qo'yish kerak, mamki belgilar qo'yish kerak. Men o'sha oldingi yalam 7 marta belgi yo'ligi uchun mana hozir bardak. Hozir kelib bu yerdan ham burilyapti. U yo'ldan katta mashinaga burilganda burilmayapti. Anaqdagi orqaga qaytish razvorot belgi yo'q. Sizlar bularni aniqlaysizlar? Albatta. Va suratga olib, bildirgi orqali, surat orqali bizga kerakli joylarga nima qilib jo'natamiz. Taxminan qancha muddatda yechim topar ekan? Taxminan bu muammo uzoqi 3 kun. Uzoqi 3 kun. Chunki biz bunga befarq qarab tura olmaymiz. Bizani vazifamiz avvalan bor. Say harakatlarimiz bejiz ketmapti. Mas'ullar Choshtepa ko'chasida harakat xavfsizligini ta'minlashga xizmat qiluvchi omillar yetishmasligini va nihoyat anglashibdi deya kayfiyatimiz ko'tarildi. E'tibor bergan bo'lsangiz, yo'l patrul xizmati inspektori yo'l belgilarini o'rnatib ketishga 3 kunlik muddatni belgiladi. Demak, birinchi qadam qo'yildi. 3 kundan keyin bu ko'chaga tegishli yo'l belgilari o'rnatiladi va tirbandliklar bir oz bo'lsa-da kamayadi. Shu bo'yicha hozir rayonlanib bo'ldi, aylanib chiqyapmiz. Shu yo'l belgilari, qaysi yo'l belgi noto'g'ri qo'yilgan, archani to'sib qo'yapti. Hozir mana bu yerda yo'l belgisi uchi yo'q ekan. Yo'l tor, to'g'rimi? Bunaqa oqimga mo'ljallanmagan. Nima uchun bunaqa harakat tashkil etilgan? Sizlar oldin ko'rganmisizlar shu harakatni, xabaringiz bo'lganmi? Shu xabarimiz bo'ldi. Bular nima bo'yicha yozma ravishda murojaat qilishgan ekan. Mashina bo'yicha hozir o'rganib chiqayotgan paytimizda sizlarga mana nima bo'ldik? Yo'l belgilarini bu yerda yo'qligini hozir mana mashina bo'yicha suratga olib, o'zimiz aniqlashtirib, joylarini amalga oshirib yurgan paytimizda hozir mana sizlar bilan uchrashib qoldik. Sergeli tuman hokimiyati bilan bog'lanishga harakat qilamiz. Urinishlarimiz besamar ketdi. Tasvirga tushirish ishlarini tashkillashtirish jarayonida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi matbuot xizmati boshlig'i Qahramon Xudoybergenov bilan bog'lanib, holatni tushuntirgandik. Vaziyatni aniqlashtirib olgach, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, yo'l nazorati va xavfsiz harakatlanishni tashkil etish bo'limining Sergeli tumaniga mas'ul etib tayinlangan xodimi biz bilan bog'langan Otabek Hayitmatov Choshtepa ko'chasida yuzaga kelgan vaziyat uni ham tashvishga solishini, ammo bartaraf etish imkonini topa olmayotganini aytdi. Uning bildirishicha, Choshtepa ko'chasida 2014-yilda rekonstruksiya ishlari boshlangan ekan. Qurilish va qayta ta'mirlash ishlari bilan esa avtomagistral tashkiloti shug'ullangan. Lekin oradan 6 yillik muddat o'tgan bo'lsa-da, bu yo'l hamon topshirilmagan ekan. Avtomagistral tashkilotining bosh injeneri Maqsad Bo'ribekov bilan bog'lanamiz. Maqsad Bo'ribekov shu yilning sentyabr oyida Choshtepa ko'chasi bo'yicha qurilish va ta'mirlash ishlarini yakunlab, yo'l ta'miriga ajratilgan 28 milliard so'm atrofidagi pul mablag'lari sarf xarajatini ham keltirib o'tgan holda tegishli hujjatlar asosida tashkil etilgan komissiyaga topshirganini aytdi. So'zning isboti uchun tegishli hujjatlarni bizga ham jo'natdi. Hujjatlarga tayanadigan bo'lsak, bir qator komissiya a'zolari aynan shu hujjatni imzolaganlar. Ma'lum bo'lishicha, respublikamiz yo'llari bir necha turga bo'linib, shunga asosan bir qancha tashkilotlarga biriktirilgan bo'lar ekan. Bizani asosiy ishimiz qurilib bitkazilgan obyektlarni, yo'llarni
foydalanishga qabul qilamiz. Eksploatatsiyasi bilan shug'ullanamiz. Sergeli tuman Choshtepa ko'chamiz qurilish ishlari bitkazilgan. Shu asosda yo'lni foydalanishga qabul qilganmiz. Bu yo'lni ochib yopish masalasi kesik bizlar bilan kelishuv bo'lmagan. O'zi kelishish kerakmi? O'zi kelishish kerak. Masalan, agarda yo'llarda, mana shu markaziy ko'chalarimizda biron bir o'zgartirish kiritilayotgan bo'lsa, sizlar bilan albatta kelishiladimi? Albatta kelishiladi. Yo'l harakat xavfsizligi bilan birgalikda chizma qilinib, keyin ishlar amalga oshiriladi. Bu ko'chani ta'mirlash ishlari avtomagistral tashkilotiga yuklatilgan ekan. Shu joyi bosh injener bilan gaplashdim. Ular aytdilarki, biza ko'rsatilgan loyihadagi ishlarni hammasini bajarganmiz, topshirganmiz, bizdan qabul qilingan dedilar va buni tasdiqlovchi bir nechta hujjatlarni yubordilar. Ular qabul qilayotganingizda aynan shu ishlar bajarilgan, bajarilmaganligini tekshirib olganmisizlar? Va tekshirilgan. Tayyor qurilgan, bitirilgan ko'chani foydalanishga qabul qilamiz. Mana hozir siz shu joyga kelib, eshitdingiz mana aholining e'tirozini, to'g'rimi? Aynan shu yo'l torligidan bu avtomobillarning oqimiga dosh bera olmayotganligini, bu joyda yo'l transport hodisalari sodir bo'layotganligini va boshqa deylik qaysidir yo'llarni to'silganligidan noroziliklarini bildirib o'tishdi, to'g'rimi? Bu masalalarni yechimiga sizlarning aloqangiz bormi? Yo'q, bizlarning vakolatimizga yo'llarni ochib yopish kirmaydi. Biz tayyor qurilgan ko'chani faqat foydalanamiz. Yo'l ochib yopishga bizani nimamiz yo'q. Tuman hokimligi, yo'l harakat xavfsizligi bizani shahar obodonlashtirish xodimlari bilan kelishilgan holda keyin amalga oshiriladi. Demak, yo'l egasiz emas ekan, lekin suhbatdan ma'lumki, yo'lning egasi ham qanday hujjatga asosan bu joyda shunday harakat tashkil etilganidan bexabar, lekin ularni mas'uliyatsizlikda ayblashga shoshilmaymiz. Chunki yo'llarda harakat yo'nalishini o'zgartirish, qaysidir harakatni tashkil etish u qaysinisini taqiqlash yoki boshqa qo'shimchalar kiritish faqat bir tashkilot zimmasida emas. Boshqa mas'ullar bilan ko'rsa fikrlarini bilmasdan xulosa chiqarmaymiz. Oddiy qilib aytadigan bo'lsa, xalq tilida aytadigan bo'lsa, yo'llar egasizlar. Mabodo qayerdadir shu markaziy ko'chalarimizda biron bir joyga to'siq o'rnatiladigan bo'lsa, bundan sizlar xabardor bo'lishingiz kerakmi? Xabardor bo'lishimiz kerak. Bu joyi to'silganda xabaringiz bor? Bu joyi noqonuniy to'silgan. Bexabar bo'lgan. Bexabar bo'lganmiz. Buni ochib berish vakolatimiz bor. Qachonki svetofor uskunasi tegishli tashkilot tomonidan o'rnatib berilsa, o'sha soatdayoq yo'lni ochib berish imkoniyati bo'ladi. Xavfsizlikni ta'minlovchi omillar: svetofor, yo'l belgilarini o'rnatish, yo'l chiziqlarini chizish yoki yangilash Toshkent shahar hokimiyati qoshidagi yo'l harakatini tashkil etish markaziga yuklatilgan. Shunday bo'lsa-da, bu markaz ishga kirishishi uchun albatta yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasidan yozma taqdimnoma kiritilishi shart ekan. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, yo'l nazorati va xavfsiz harakatlanishni tashkil etish bo'limining Sergeli tumaniga mas'ul etib tayinlangan xodimi Otabek Haytmatovni kutamiz. O'tgan ko'rsatuvimizda 13 oktyabr kuni aynan shu hududda tasvirga tushirishlarini olib borganimizda yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi yo'l nazorati bo'limidagilar boshqa tadbir bilan bandligiliklarini keltirib tasvirga tushirishlarda qatnasha olmagan edilar. Biz bugungi kunga ham ularni taklif etdik. Kelamiz deb va'da qilishdi va biz ularni kutamiz. Ko'zlagan maqsadimizga bugun ham yeta olmadik. Ishimiz chala qoldi deya ko'nglimiz xira bo'ldi. Mutasaddilarga yana birma-bir qo'ng'iroq qilib, boshqa kunga uchrashuv tayinlashni dilimizga tugib, Choshtepa ko'chasidan ketdik.
Manzilimizga yetmasdan bizga yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi yo'l nazorati va xavfsiz harakatlanishni tashkil etish bo'limining Sergeli tumaniga mas'ul etib tayinlangan xodimi Otabek Haytmatov qo'ng'iroq qilib, yig'ilishda ushlanib qolganini bildirdi. Choshtepa ko'chasida ko'rishishga kelishgach, biz yana darhol ortga qaytdik. Soatlar davomida intizorlik bilan kutilgan ko'pgina savollarimizga javob bera oladi deb umid qilingan Otabek Haytmatov va nihoyat yetib keldi. Lekin kameramizni o'chirishimizni so'radi. Rahbariyat ruxsatsiz tasvirga tushirish jarayonida qatnasha olmasligini bildirdi. Suhbatimizni kamerasiz davom ettirdik. Otabek Haytmatovning aytishicha, shu yerdagi vaziyat yuzasidan bir necha bor Transport vazirligiga xat bilan murojaat qilib, bir necha takliflar bildirgan ekan, lekin masala yechim topmagan. Murojaatlarning nusxasini so'radik. Rahbariyat ruxsatsiz taqdim eta olmasligini bildirdi. Telefon orqali suhbatda bu yo'l hali quruvchi tomonidan topshirilmaganini aytganini esladik va avtomagistral tomonidan taqdim etilgan hujjatlarni asos sifatida keltirdik. Hujjatni imzolaganlar qatorida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, yo'l nazorati va xavfsiz harakatlanishni tashkil etish bo'limi boshlig'i Bahodir Musanazarovning ham imzosi borligi yo'l foydalanishga tayyorligini bildirmasmikin deb so'radik. Otabek Haytmatov ularni yo'ldagi harakat qanday tashkil etilgani emas, balki o'rnatilgan yo'l belgilarini qabul qilishganini bildirdi. Lekin aynan shu joyda yo'l belgilariga ko'zimiz tushmadi. Mutasaddilarning barchasini bir joyga yig'ib yuzma-yuz gaplashmas ekanmiz, savollar javobsiz qolaveradi. Tasvirga tushirishlarni yana boshqa kunda davom ettiramiz. Choshtepa ko'chasida biz 3-chi bor tasvirga tushirish ishlarini olib bormoqdamiz. Avvallari ham kunning turli vaqtlarida, tig'iz paytda ham, balki shunday paytlarda ham tasvirga tushirish ishlarini olib bordik, lekin afsuski bu joyga mutasaddilar e'tiborlarini qaratmayaptilar. Yoki biz yetkazib bera olmayapmiz muammoni, yoki bo'lmasa ular ko'rishni istashmayapti. Biz lekin bu muammoni yarim yo'lda qoldirib ketish niyatida emasmiz. Aholi bizdan umid qilib murojaat qildimi? Demak, muammoni yechimini topishga harakat qilamiz. Yo'l belgilari uzog'i bilan 3 kunlik muddatda o'rnatib berilishini va'da qilgan yo'l patrul xizmati inspektori yodingizdami? Biz ham siz kabi ishongan edik. Afsuski, o'tgan bir haftalik muddat ichida va'da bajarilmagan. Taklif etilgan mas'ullardan faqat Davlat ekologiya qo'mitasidan vakillar kelgan. Hozirgi vaziyatda bu holatni baholashimiz ko'proq xavfsizlik nuqtai nazaridan baholaymiz. Xavfsizlik nuqtai nazaridan baholashda mana hozirgina ko'rdikki, uzun yuk avtotransport vositasi burilishda biroz mushkullikka duch keldi. Ya'ni o'sha mushkullikka duch kelganining sababiga biroz tirbandlikni ham kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Demak, bir qator avtotransport vositalari to'xtashga majbur bo'ldi. Demakki, bir maromada harakat qilayotgan avtotransport vositasi bir maromada yoqilg'i sarfini amalga oshiradi. Demak, to'xtab qo'zg'alish jarayonida yoqilg'i sarfini ortishiga yuz tutadi. Bu degani, atmosfera havosiga o'sha bir maromada chiqayotgan ifloslantiruvchi moddalar birdan ko'payish holatini kuzatish mumkin bo'ladi. Ifloslantiruvchi moddalarga ham o'z navbatida me'yor belgilangan, davlat standartlari belgilangan. Ushbu davlat standartlari asosida transport vositasi harakatni bajarish kerak bo'ladi. Demak, bir joyda to'plansa, ya'ni to'planib qolganda transport vositasi u yoqilg'i yonishi natijasida bir maromda o'sha standart asosida chiqayotgan ifloslantiruvchi moddalar havoga keng tarqalishi kuzatiladi. Agarda ular bir joyga to'planib qoladigan bo'lsa, demak, bir joyda ifloslantiruvchi moddalarni akkumulyatsiyasini keltirib chiqarish mumkin bo'ladi. Akkumulyatsiya bo'ldi degani, demak, o'sha havoda qaysidir ma'noda ifloslanish me'yori ko'tarildi yoki bo'lmasa me'yordan yuqori darajani qayd etish ham mumkin bo'ladi. Bu aksariyat holatlarda mana tig'iz paytlarda avtotransport vositalari ko'p harakat bo'layotgan paytda ko'plab kuzatish mumkin bo'ladi. Bu esa bevosita atmosfera havosiga ifloslantiruvchi moddalarning me'yordan oshiq chiqqan holatda bo'lishi yon atrofdagi o'sha
tirik mavjudotlarga ham o'zining ta'sirini ko'rsatishi mumkin bo'ladi. Mana aytishimiz mumkinki, mana yo'l yoqasiga o'simlik dunyosi joylashtirilgan. Bu bevosita ushbu o'simlik dunyosini joylashtirish bu havodagi ifloslanishni kamaytirishga xizmat qiladigan bo'lsa, agarda me'yordan oshiq chiqadigan bo'lsa, u ham tirik mavjudot. Me'yordan oshiq chiqqandan keyin u ham qaysidir ma'noda shikastlanish, zararlanishini keltirib chiqarish mumkin bo'ladi. Transport vositasini yoqilg'isini yong'inchi natijasida hosil bo'lgan ifloslantiruvchi moddalarni inson o'sha nafas olish organi orqali sezishi va qaysidir ma'noda asab tizimiga ta'sir ko'rsatishi mumkin bo'ladi. Bu albatta asab tizimi bu birinchi galdagi kasalliklarni chaqiruvchi birinchi organ asab tizimi. Demak, asab tizim biz ko'rish orqali, eshitish orqali, hid bilish orqali, ta'm sezish orqali bilishimiz mumkin. Ana shu tizimlarga ta'sir qiladigan bo'lsa, inson salomatligida o'zgarishlar yuzaga keladi. Mana shu yerda turaman. Ha. Mana shu mahallada turaman. Biz har kuni mashdan bir kamida yolg'on bo'lmasa 20 marta 30 marta har kuni qaylamiz. Juda yomon joy bo'lib qolgan bu yer. Necha marta iltimos bilan ham chiqishdi, boshqa ham qilishdi. Qayerlarga murojaat qilishdi? Mana televiziyadan bir 3-chi, 4-chi marta kelishinglar yo, adashmasam. O'sha razvorotni u yoqni yopib, bu yoqni ochib qo'yib, hamma mashinalar qiynalib o'tib, bir avariyalar kunda-kun ora bo'ladi. Kecha ham bo'ldi. Endi bu yoqda avariya bo'ladi, pik bo'ladi. Mana orqa mahallada turaman. Biz hamma mashina orqa mahalladan yuradi, lekin pikki hisobiga. U yerda juda ko'p yosh bolalar bor. Odamlar har xil, bittasi tez yuradi, bittasi sekin yuradi. Bir xillarda bekitib ham qo'yamiz ko'chani. Atilabdan bekitib ham qo'yamiz endi. Shunga bitta chora ko'rmasanglar endi bilmadim. Sizlardan katta umidda. Aksariyat holatlarda e'tibor qaratsak, ya'ni turishimizda o'ng tomondan kelgan transport vositalari yana burilib o'ng tomonga harakatni bajaryapti. Ya'ni o'rischasiga aytganda razvorot qilib, qayrilib olib o'ng tomonga. Bu tomonga ketayotganlar soni kamroq ekan. Kamroq, kamroq. Ya'ni shaharga qaytishdan ko'ra viloyatga chiqish holati ko'proq kuzatiladi. Har bir razvorotni yoki qayrilib olish joylarida agar boshqa yo'llarga e'tibor qarasangiz, qo'shimcha qayrilib olish uchun yo'l jihozlanadi. Lekin bu yerda yo'l jihozlanishini ko'rmayapmiz. Lekin yana bir narsa, bundan bir necha vaqt oldin, bir necha oylar oldin, yillar oldin yuqori qismda o'sha ko'prikdan chiqish jarayonida chap tomonga burilib olish imkoniyati mavjud edi. O'tgan davr mo'yonida, mana masalan 8 yil, 10 yil ichida bu yo'llarda haqiqatda kengaytirildi. Yo'l bugungi kunda oldin bir qator trotuar bo'lmasdi. Trotuar ham bo'lmagan va yo'llarda transport vositalari bir qator bo'lib harakat bajarishgan. Hozirgi kunda mana e'tibor qilsangiz, ikki qator, bir tomoni ikki qator belgilayapti. O'ziga yarasha o'sha standartlariga javob bergan va o'ziga yarasha bu yo'limiz viloyat bilan shaharni bog'lovchi yo'l. Aksariyat transport vositalari viloyatdan shaharga, shahardan viloyatga o'tganda mana shu yerdan foydalanadi. Aynan yuqoridagi qismda svetofor bilan boshqarilardi. Aylanma yo'ldan chiqib kelgandan keyin chapga qayrilib olish uchun svetofor jihozlangan edi. Lekin bugungi kunda svetofor yo'q va yo'lning o'sha qismi bordyor bilan berkitilgan. Lekin bu nima sababdan berkitilgan, nima uchun berkitilgan bilmayman, lekin hozirgi o'zimizni quyi tizimimizni vakillaridan ma'lumotga oydinlik kiritish maqsadida so'rov qilganimizda ular ham mahalla raislari bilan hokimiyatdagilar suhbat qilgan, lekin hech kim bunga izoh bera olmagan. Shu ko'chada yuk tashiymiz. Yuk tashiymiz. Ekskavator, pogrushchik, kontener, shu nima yuk bo'lsa, shuni manziliga yetkazib olib beramiz. Ilgari mana bu ko'prikning yonidan harakatlanib chiqilganda chapga yo'l bo'lgan. Ilgariga qulay edi, chiqib siraz burilib ketar. Endi bu yerda hozir mana tor bo'lib qolgan, burilishga qiyin, qatnov ko'p. Shu ilgariga joyi yaxshi-da, svetofor qo'yib chetga qo'yishsa yaxshi bo'lardi, ancha qulay bo'lardi bizaga. Yurtboshimiz tomonidan ko'plab ekologiyaga bo'lgan munosabatda ijobiy chiqishlarni qilmoqdalar va e'tibor qaratsak, aynan yo'l infratuzilmasiga e'tibor qaratsak, yo'llarimiz bugungi kunda maxsus ko'priklar, yo'l uzatmalari yoki masalan yo'l kesishmalari bilan jihozlanib boryapti. Nima uchun? Bu ham bo'lsa atrof muhitga bo'layotgan zararni kamaytirish, ya'ni jumladan atmosfera havosiga chiqadigan ifloslantiruvchi moddalarni miqdorini kamaytirish va natijada tabiatni sofligini va tabiatdagi tirik mavjudotlar, jumladan inson salomatligiga bo'ladigan zararni kamaytirish. Buni mas'ul organlar, ya'ni yo'lga qaraydigan va tumanning o'zini rahbariyati bir e'tibor qaratsa, bu kichik bir holat. Bunday holatlar balkim yana bir Toshkent shahri deymizmi yoki respublikamizning boshqa hududlarida ham uchrab turgan bo'lishi mumkin. Bu narsalarga e'tibor qaratish kerak. Agarda bir idora mas'ullikni oxiriga yetkazib olib bormaydigan bo'lsa,
bu holat kelgusida ko'plab bizaga iqtisodiy, ijtimoiy, ekologik bir yo'qotishlarni olib kelishi mumkin bo'ladi. Assalomu alaykum. Siz qaysi marshrut bo'yicha harakatlanasiz? 32. Sergeli 6-dan Chorsigacha. Qachondan beri bunaqa harakatlanasiz? Mart yot qo'ygandan beri shu yerdan burilyapti. Taxminan bir karantinni oldin yopiq edi. Qanaqa noqulayliklar tug'diradi? Birinchi qatordan burilamiz, ikkidan burilish kerak. Orqadan kelayotganlarga xalaqit qilamiz. Yonimizdan kirib qoladi mashina, nechtasi mashina urayapti shu yerda. Bizaga o'sha qulaydi, svetofordan chiqardik ko'p yonganda. Qarang, oldin o'sha joyda svetofor bo'lganmi? Bo'lgan svetofor. Sen turib qolishlar, tirbandliklar bo'larmidi? Yo'q, bo'lmas. Kuniga necha marta xavfli joydan burilishga majbur bo'lasiz? 10 marta. Bunday vaziyatlarga juda ham ko'plab to'qnash kelamiz. Bu hozir qo'pol qilib aytganda xamir uchidan patir deydimi yoki boshqa deydimi shunga o'xshash ma'noda gapirmoqchimanki. Bunaqa vaziyatlarimiz bitta faqat bu yerdagina emas, boshqa joylarimizda ham kuzatilishi mumkin bo'ladi. Endi bitta lirik chekinish qilaman shu joyda. Agar buni ko'p hammamiz ham ko'rganmiz, Benzokolonka malikasi filmi bor. Ana shunda ko'prik qurilishi haqida gap ketadi. Ibn Sino mavzesida tasvirga tushirishlarni olib bordik-da. U joyda ham mana masalan betonka yo'l deb u yo tomon Zangiotaga qarashli, bu yo tomon Shayxon Tohir tumaniga qarashli. Xuddi shunaqa sansalorli bo'ldi. O'sha Benzokolonka malikasini o'sha joyda esladim men. Ikkinchi marta bu yoqqa keldik. Bu yoqda xuddi o'sha aytganimdek har bir sanab o'tgan tashkilotim bir-biriga tashaganini ko'rib, ikkinchi marta esladim. Endi bir narsa borki, e'tirozli holat bo'lsa, hech kim bo'yniga olgisi kelmaydi. Agar shu yerda maqtovli holat bo'lsa, men ishim deyishga tushadi. Biz u narsadan qochishimiz kerak. Mas'ullar biz bilan ko'rishib, masalaga oydinlik kiritishga vaqt ajrata olmasalar, o'zimiz ularning ish joylariga boramiz. Biz uchun bu muammo tug'dirmaydi. Agar e'tibor qarasangiz, O'zbekiston Respublikasida ekologik holatni yumshatish yoki ekologik holatni barqarorligini ta'minlash va atrof muhofazasiga oid qator qonun hujjatlari mavjud. Endi bir holat shundan iboratki, mana bu yerdagi vaziyat bu bir organni vakolat doirasida bo'lgan harakat emas. Demak, aytishimiz mumkin, ekologiyadan boshlaylik. Ekologiya qo'mitasini, Ichki ishlar vazirligi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasini, hokimiyatni, yo'l qudrat tashkilotlarini va qator boshqa idoralarni mas'ulligida bo'lgan harakat. Buni jamoaviy tarzda bitta to'xtamga kelish maqsadida hudud, mana shu hudud avvalo oydinlik kiritishimiz kerak. Respublika ahamiyatidami yoki viloyat yoki mahalliy ahamiyatga ega. Shuni oydinlik kiritib turib, uni masalan tuman yoki shahar hokimligiga chiqish mumkin. Sababi hokimlik bu o'sha hududni yuqori turuvchi ijro organi. O'sha ijro organiga yig'ilib yoki ularga murojaat qilib bir aniq ma'lumotni olish mumkin. Hozir alohida yondashuv qiladigan bo'lsak, demak hali aytib o'tganingizdek, meniki emas, uniki, uniki emas, buniki, buniki emas, buniki deb ketadi. Shuning uchun mana jamoat nazorati to'g'risidagi qonunimiz mavjud. Unga ko'ra bevosita ommaviy axborot vositalari o'sha yo'nalishda mas'ul organ sifatida shakllangan, ya'ni jamoat nazoratini olib boruvchi o'z navbatida ekologik nazorat to'g'risidagi qonunga ham ommaviy axborot vositalari jamoatchi ekologik nazoratini yurituvchi organ sifatida shakllantirilgan. Shuning uchun tavsiya maslahatim o'sha hokimiyatga mana oldin birinchi oydinlik kiritishimiz kerak tuman hokimligida. Bu hudud demak Sergeli tumaniga qarashli. O'sha Sergeli tumaniga borishimiz kerak bo'ladi. O'sha borib turib hokimiyatga oydinlik kiritish kerak bo'ladi. Bir necha haftadan beri aynan shu joyda tasvirga tushirishlarini olib borib, bu yerdagilar bilan ham qadrdon bo'lib ketdik. Lekin afsuski, mutasaddilar bilan emas. Shu joyga mutasaddilarni biz taklif qilaveramiz, ular bo'lsa kelishmaydi. Demak, ular kelishini xohlashmasa ekan, biz endi ularning oldiga boramiz. Avvalo, Sergeli tuman hokimiyatiga yo'l olamiz.
Mana Sergeli tuman hokimiyatiga ham yetib keldik. Shu joydagi mutasaddilardan birontasi bilan uchrash niyatimiz bor edi. Agar iloji bo'lsa, Toshtepa ko'chasida rekonstruksiya ishlari borilgan ekan. Rekonstruksiya hafta yo'l borgan. O'sha joyi kim to'sganiga hech aniqlik kiritib bo'lmayapti. Biz deyarli bir oydan beri shu masala bilan shug'ullanamiz. Qiladi, lekin bu magistral negasi bor. Toshkent shahar obodonlashtirish bosh boshqarmasidan topishga harakat qilamiz. Hozir siz agar kutib turaman desiz, bular chiqib ketgan demaysizki. Shu bo'limda bitta dona bo'lsa mutaxassis bormi? Bitta shu yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasiga bog'langani uchun bitta ko'rsatuvga men 4-chi marta bugun shunga chiqqanman. Avtomagistral birlashmasi tomonidan bu ishlar amalga oshirilishi kerak. 165 ga yaqinmi yo 125 ga yaqin yo'l belgilari hali to'liq o'rnatilmagan. Dirshodagi bot bizdan balansdami yo'l? Bizdan balans. Bot kim yoptirgan? Bot ochiq edi o'zi. O'shaning hisobiga bardir yopib qo'yilgan. Bu ishni oxiriga yetilmayapti.